Российский порода lar bor ekan. Shvedlardan bor, zo'ridan bor moldi. Ozgina sozgina 25 taga avvada molim bor. Videoga tirsayt like bosib qo'ysa, aka 7 million atrofida ham mollarimiz bor. Narx-navo arzon, qulay narxda sifatli, qoni toza mollar kelgan. Bugun bo'shatishga beramizmi? Bugun aka bo'shatishga qilsak yolg'on bo'ladi. Ozgina foydasi qo'yib sotamiz aka. Yengil yengil. Arzon kelgan mol o'zi, tagi arzon aka. Xudo xolasa yildan bozordan arzon bo'ladi. Bozordan 1 milliondan arzon qilib beraman aka. 500 ming ham yo'q narsa. 1 milliondan arzon bo'ladi xudo xolasa. Assalomu alaykum, hurmatli Azizbek Uzning ashaddiy kuzatib boruvchilari, ijtimoiy tarmoq YouTube kuzatuvchilari. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa chempion buqachalardan yoki xunojon arzon cho'ntakbop hamma bopidan olaman deb Metrda yaxshi olib niyat keldi. bilan YouTube tarmoqlarini muntazam ravishda kuzatib borayotgan chorvador akalar. Hurmatli obunachilar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idamiz. Ibrohim ukamiz xonadonlaridamiz. Akalar, bugunga xudo xohlasa soni kamroq, ozgina, sozgina, manfaatli, foydali video qilib beramiz. Akalar, bugun 8-mart, haftaning xudo xohlasa yakshanba dam olish kunida turibmiz akalar. Videoni boshlashdan oldin akalar bittadan like bosib, поддержка qo'llab-quvvatlab turasizlar. Biz Ibrohim ukamizdan chiroyli qilib ma'lumotini beramiz akalar. Mana Ibrohimni o'zlari. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kayfiyatlar? Hamma yo'q zo'r aka. A'lomi? Bugun bayram. Narxlari Enajonlar ma'lummi? bayrami bugun aka. Ayollar bayrami. Ayollarimiz ko'rib turgan opa singillarimizni bayramlari bilan tabriklaymiz aka. Xudo xolasa. Xolasa Chin bugun qalbimizdan. 8-martda aksiya bo'ladi aka, qarang. Yo'q a? Ha. Hoji enalarimiz, opalarimiz, singillarimiz telefon qilishsa, aka har doim 200 ming uchun 500 minggacha o'tib beraveraman. Bonus bor. Bonus bor. Qaysi tarafdan boshlaymiz? Obunachilar, mana Novvosti kelajagi bor, sutga to'ygan olaman degan aka ukalarimizga tuyoqlari. Mana stakan tuyoq, bo'ylari 95 bormi? 90 plus ekan. Ay, turaymi dey. 90 plus. 90 plusning ikkovi ham aka. Ikkovini yechib yuboringchi. Malol kelmasa. Aka bizga umuman malol kelmaydi aka. Bizni qo'limizdan boshqa ish kelmaydi shu. Obunachilar, yosh oyligi примерно bir 2,5 oylik, 3 oylik atrofida. Xudo xolasa. To'g'rimi, Ibrohim? To'ppa to'g'ri. Siz bilganda aka, To'g'ri. muncha-munchasi bilmaydi. To'g'ri. Bu ham bitta san'at. Mana ikkovi ham oq quloq, oq tumshuq. Mashalloh. Xudo xolasa zo'r ekan. Chempion variant ekan, ha. Chempion buqachalar. Olib baraka topishsin, ha. Tuyoq istagan tuyoq aka. Hasan Husaynga o'xshaydi ikkovi ham. Bo'ldi. Man kalla boshdan bir qadar ko'rsatib qo'yishimiz mumkin. Mana. Obunachilar. Hop, jupiga nechi pul? Mana shu narsa. Aka ikkovi jupiga qarang. Hop, 15 milliondan desam arziydigan mol, xudo xolasa. Lekin 1 milliondan arzon bo'ladi dedim aka. 1,5 milliondan ham arzon qilib beraman. Nechi pul? 27 million, 13,5 million so'mdan. 13 million 500 mingdan. 13 million 500 ming so'mdan aka bir yerga olsa kami xayrisini qilib beraman. Xudo Доставка si xohlasa. Samarqandga yetkazib beriladi. Gap yo'q. Mana aka Bugun bu. bayramga Nobod degan yeriga kenaylarimiz telefon qilib. Ha, hojilar, kenaylarimiz, yengalarimiz telefon qilsa o'tib beramiz aka. 500-400 ming aqa-baqasiga qaramasdan. Qaralmaydi aka, o'tamiz deyildim, o'tiladi. Bonuslari bor, ha? Bor aka Xudo bonuslar. xolasa. Arg'amchi nuqtalari bonus aka. Xudo xolasa mollar yaxshi, uyaltirmaydigan mol. Bo'ldi. Hop, keyingisiga bitta ola порода miz bor ekan, ha? Mana. Obunachilar, kallaboshlari, ola orqalari, tuyoqlari mana oq tuyoqdan. Orqasiga bitta ahamiyat berib qo'yasiz mana. Ko'rincha aka 1 metrga qarab ketib qolyapti menda. Yo'q, 95 plusga. 95 plusga olishsin. 95 plusga olishsan aka. Obunachilar, kallaboshlari juda chiroyli holatda ekan, ha? Kallavoshi ham hamma yo'g'i zo'r, kelishgan chiroyli buzoq aka. Mana. Sifat variantida olaman degan aka ukalarimizga mana xudo xolasa. Bu ham qoni toza, yaxshi buzoq aka, firmaniki. Bu qoni tozasi. Aka bu Sotish maqsaddanmi? Maqsad sotish. Ha. Aka 15 million so'mga, 15 million so'mga. Xayr bo'ladi, telefon qilish bo'lsa. Ozgina ham. Telefon qilishni o'tib beraman aka. Bilaman. Ozgina, ozgina, sozgina, chiroyli qilib joyiga qarab o'tib beraman. Bo'ldi. Mana shu molni o'zini olsa ham, ikkovini olsa ham Samarqandga to'g'ri bitta molga ham доставка miz bor, бесплатно aka. Ozgina sozgina emas, chiroyli o'tib berasiz. O'tib beraman aka, Rost o'taman dedim, tortishma. O'tiladi. Telefon qilishsin, chiroyli qilib o'tib beraman aka. Endi tortishmayapti, o'tib beraman deganingizga. Bo'lmasa, bilasiz narxni. Aqa-baqa qilib. Hop, keyingilariga nechta? Keyingisiga bitta mana shu Uchtami, bittami? Novvoz. Obuna. Bo'yi 1,3 chiqayapti aka, shved. Yoriq. Zot yo'nalishiga bo'lmaydi. Ha, lekin xudo xolasa tan olib aytish kerak. Go'sht yo'nalishiga 7 kunda yetiladi. Maza qilib sotasiz, foydasi bor. Mana shu yerda aka. Ana. Bilaman, Andijonga qarab ketgisi kelyapti bu buzovni. To'g'ri. Hozirdan. Aha. Namanganlik akalarimizga, xudo xohlasa, строить qiladigan varianti. Chiroyli. Aka, bo'yli 1 metrdan plus. Tuyoq istagan tuyoq. Yerda ishtisi, sog'lomligi, javob, garantiya. Molni mendan olishyapti, ko'rib olishaveradi aka, bexijolat. Xudo. Doktor mutaxassislardan ko'rib olishaveradi. Ko'rib olishaveradi. Ha, bexijolat. Degan summasini ayting, цена sini ayting. Arzon bu, aka. Nechi pul? 13 millionga beraman buni. Mana narx, aka, sizga. Eng kattasi mana shu qo'yganlarni uchovidan ham katta, aka. 13 million narxi. 13 million. Ha. Telefon qilsa, aka, xayrni qilib beraman men. Bo'ldi. Obunachilar, mana xudo xohlasa xayri bor deyilgani uchun tortishganimiz yo'qmiz. O'sha xayriga chiroyli qilib so'raysiz, agar xayrini qilib berishmasa, telefon qilasiz. Chiroyli qilib bu boladan bitta molni bekorga olamiz. Mana, aka, mana shu buzov. Xudo xohlasa. Aka, любой narxdan solishtirib olishsin deyapman bugungi narxda, aka. 5 oylik, obunachilar, bir 4 oylik atrofida. 5 oylikqa ham borganmiz, 5 aka. oylik, 4,5 5 oylik, ha. Mana ikkitasi zo'ridan. Qorabayirdan. Bular 95 plyusdan, aka. Ikkovini ham orqa boshi korobkasi yaxshi mollarni, просто mana ishlovi yo'q, aka. Hali qarov qilingan yo'q, ishlov berilgan yo'q. Tuyoq istagan tuyoq bular ham. Yedi ishtisi joyida. Korobkasi butun, самый главный si yovg'on mol, aka, mana. Xudo xohlasa. Mana orqa boshi. Kelloshlari zo'r. Ha. Xo'p, Ikkovini bir yerga oldim. Jo'natib ber desa, 25 million so'mga доставка qilib beraman, aka. 25 million. Kami Kami bormi? bo'ladi. 50 ming, 100 ming bilan ish bitirmaysizmi ish qilib? Aka, 50 ming, 100 ming demaymiz, xudo xohlasa. Chiroyligini, ha? Chiroyli qilib o'tib beramiz, aka. Yaxshi. Mashalloh. Mana. Obunachilar. Xo'p, endigisiga bu yerda to'rtta bir joyga, ikkita bir joyga. Shunaqami? Ha, to'rtta xunojinimiz, aka. To'rtta xunojinni Nimadir qilamiz hozir. Bir chiqayapti oldi. Yaxshilab varaqlab. Ukalarni jicha nimasi yo'q, aka, to'g'ri xafa bo'lmaysiz. Jicha. Mayda shved. Mehr berishmaydi. Shved xunojinim bor, aka. Shunda shved taram qilishibdi. 1 metrli. Yo shuyla rasosa 3 oylik tortbek. 3 oylik atrofida. Mana. Bo'ylari, aka, 1 metr. Yeb ichari sog'lig'ini men javob beraman. Hamma yo'g'i zo'r, aka. Xudo xohlasa. Molni sog'imlari ham hozirdan danasha Yaxshi yotdi, kelgan aka. holatda. Zo'r. Gap yo'q. Mana dehqonni o'zlari. Odamdan qo'rqmaydi. Odamdan qo'rqmaydi, ha? Tepmaydi, tishlamaydi, aka. Hop, bitta o'zini ushlayapsizmi? Bitta o'zini qo'yib beraman, aka. Nechi pul bitta o'zi? Aka, 11 million so'mga kamini qilib beraman buni. 10 million 500 ming berishadi. Telefon qilishsan, aka, 10 million 500 dan ham o'tib beraman. Voy, mashalloh. Ana Telefon bu qilishsan, yoq, aka. Ana bu yoqda bo'ldi. Keyingisi. Mana aka, qarang, bo'yi 1.3, yeb ichisi zo'r. Narxi 9,5 million so'm. Bo'ladigan цена si. O'taman, aka, voy, o'taman degan joyimga o'taman men. Aytgan narximni o'tib beraman. O'tib bermayman. Maqsad soat ekan. O'tib bermayman degan molimga, aka, o'tib bermayman, to'g'risi. Bitta ikkita qo'yamiz-u. Eng arzon navbat, eng arzon xunoji. Ularga o'tib berolmayman. Bo'ldi. Keyingisi. Mana. Ikkovini xohlasin jup olishsin, xohlasin yakkalab olishsin, 8,5 milliondan kami xayri bo'ladi, aka. Bo'ylari nechi? Bo'ylari 95 plyusdan. Xo'p, 95 плюс минус. Obunachilar. Plyus, aka, 3 santidan, 2 santidan plyusi bilan boradi. Bo'ldi. Olsin, baraka topsin, ha. Mana ikkita shved buqachamiz. Oq quloq, oq tumshuqli ikkovi ham. Hop, Qorinni ko'ryapsiz, xohlasa. Korobkani ham ko'rib turibsiz. Xudo xohlasa. Mol aybori ko'ngli yorug' variant, aka. Mehr talab. Mehr talab, ozgina mehr kerak. Obunachilar, ozgina mehrni berish kerak. Xudo xohlasa. Hop. Ikkovini bir yerga oldim, jo'natib bering deyishsa, aka, jo'natib bering deyishsa, bo'ylari 90 dan bular. Hop. 10 milliondan beraman bularni, aka. Kami? Kami bo'ladi, aka. Xayrini qilib beraman ozgina. 5-400 ming aqabaqa. Surilib, aqabaqa surishamiz, kelishamiz joyiga qarab, aka. 10 milliondan kami bo'ladi. Telefon qilasan, ish bitar ekan, obunachilar, aloqaga chiqinglar. Lekin bittadan like bosib qo'ysin. Mana like bosib qo'ysin, aka, voy, bayramga. Balkim 500 ta qo'yarishar bugun. To'ppa-to'g'ri. Bugun like tekin narsani qilib erkalatib bitta 500 ta qo'yarishsa, aka, 500 bor, 500 dan 1 million, xudo xohlasa. Mana birinchisi, keyingisiga. Ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisi, to'rtta sifati zo'r xunojinim bor. 85-90. 85 85 dan olishaveradi. Bo'ldi. 85-90 atrofida bo'yi, ha? Bo'ylari 85 dan olishsin. Yuraveram tuyoq istagan tuyoq, aka, yeb ichari zo'r, o'tqa kirgan, yoshayligi 2 oylik atrofida. 2 oylik? 3 oylik uring. Bo'pti, 3 oydan, aka, tevasida turmaganmiz. To'g'ri. 2-3 oylik atrofi. Xudo xohlasa. Qani? Bo'ladigan цена si oldim degan mard akalarimiz bo'lsa, xudo xolasa. Bir yerga oldim, jo'nataveraman deyishsa aka, narxi 8 milliondan ham emas bular. 7 million 750 mingdan 31 million so'mga Samarqandga davr доставка bor aka. Vodiyga o'tib beriladi. Bo'ldi. Chiroyli qilib o'tamiz aka vodiyda. Xudo Bir xohlasa. Bir yerga olasiz. Aka, qarang. Bitta mana buzovim bor. 8 million so'm. Gibrid. Gibridimiz. Ey, bilim bo'lsa gibrid deb. Aybi gibrid aka. Aybi to'qol. Gibrid. Mana ham to'qol ekan. Endi hali yosh narsa, katta bo'lganda chap chiqishi mumkin. Mana shu narsa, xudo xolasa, to'g'rimi? Turrovni ham aka bir yerga oldim, jo'nat deyishsa, o'sha 31 million Bitadi. Samarqandgacha yetkazib beraman. Xudo xolasa. Mana uni o'zini olsa 8 million aytganimizni, qolganlarini aka holatiga qarab kelishamiz. Har bittasini o'tib berasiz. O'tib beraman aka uchtasidan. Xudo xolasa. Endi qaysi? Endi aka maqsad tugab qolibdi. Maqsad tugab. Mana Maqsad like emas, bosib mol qo'ysin. tugab qoldi. Mol tugab Maqsad qolibdi. hali bor. Kelajak bor. Kelajak bor ekan. Xudo xolasa telefon qilishadi. Telefon qilishaversin, kelib ko'rib olishaversin aka. Xudo xohlasa seshanba kunga yana yangi partiya qaynog'idan keladi. Gap yo'q. Mana like esdan chiqmasin, bo'ldi aka. Hurmatli obunachilar, mana shu pastdagi nomerlar 0407. Vo, novvos ekan, jonivor. Hammani chorvasiga Alloh barakasini bersin. Laykni bosib qo'yasizlar, akalar.